Bir yashik простой конфет, 1 tonna ko'mir, 1 tonna saksovul, bir qog'oz qopda makaron. Mak. Makaron. Ha, 2 qop sabzi, bir qog'oz qopda piyoz. Aytganday, choyni ham esinglardan chiqarmanglar. 2 kilo индийский choy, 3 kilo 95. Ikkita karnay, ikkita surnay, ha, bu ikkita nog'ora, bitta doira. Ha, endi buyog'ini ochiq mashinada taraqa turib dumbadan qalq qilib boraveradida. Endi bizga o'zlarini himmatlari. Endi biz 41 poyabzalkamiz. Sen nechinchi kelsan? Oyog'im 42. Endi egnim 50. Водопровод suvini yuvoraylikmi? Shuni aytmadinglar-ku. Havo kerak emasmi?